Yo-mayo, bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga? Ishongim kelmayapti. Nahotki hammaga salomlar. Mening ismim Bruno va hozir yangiliklardan aytishdiki, Do'stlar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Bu juda ham muhim. Bo'ldi, ketdik. zombi apokalipsis boshlanar ekan. Yo'q, men bunday bo'lishini istamayman. Albatta, men uyim himoyalangan, lekin baribir u yog'ochdan bu yerda axir o'lib qolishim mumkin. Tak, biror nima qilmasam bo'lmaydi, biror nima qilmasam bo'lmaydi, lekin nima qilishim mumkin? Tak, o'yla Bruno. Ha, podval qurishimiz kerak. Podvalda bunker ochamiz. Ha do'stlar, mana bu yaxshi ideya. Mana shunday qilib tirik qolishimiz mumkin bo'ladi. Men o'zim umuman hayron qoldim. Qanaqasiga zombi apokalipsis bo'lishi mumkin, lekin yangiliklardan aytishdiki, bu hazil emas ekan. Rostdan ham bizni zombi apokalipsis kutyapti. Shunga tayyor turishimiz kerak va mayli do'stlar, nima ham qilardik? Hozir men o'zimga bunker quraman va birorta jitelni yonimga olamanda birgalikda u yerda keyin tirik qolishga harakat qilamiz. Chunki zombi apokalipsisda bir o'zimiz tirik qola olmaymiz. Bu juda ham og'ir bo'ladi. Shunga menga sherik kerak va sherik uchun kimni olishim mumkin? Masalan, meva sotuvchi jitelni. Yana kim bor? Mer yo'q. Mer juda ham mijg'ov, chiqora va vaysaqoni xohlamayman. Yana kim bor? Yana boshqa hech kimni bilmadim. Mana bu yerdan chiqish yo'li qilib olaylik. Bizga tosh kerak bo'ladi. Yo'q, baribir chiqish yo'lini o'sha yerdan qilishimga to'g'ri kelar ekan, chunki bizda tosh yo'q. Mayli, yana bir blok ochay devorlarni, chunki joy juda ham kam bo'lib qolyapti. Xo'sh, mana bu yerni ochamiz va o'ylashimcha bo'ldi. Shu yetadi. Endi esa buradan chiqib olish kerak. Narvon yo'qligi uchun boyagi joyni yana ochishimizga to'g'ri keladi va tosh olib kelishimiz kerak. Chunki tosh menda yo'q yoki bormidi? Esimda yo'q. Shkafni ko'rishim kerak. Mayli, hozir shu yerdan chiqamiz va bo'ldi. Ichkarini titkilab ko'ramiz. Xo'sh. Tosh olib kelishimiz kerak va mayli, tosh bilan shug'ullanamiz. Bizga tosh kerakmi? Demak, toshni olib kelamiz. Chunki xavfsizlik birinchi darajada va bunker ham bu yerdan kim olib ketib qolibdi? Yog'ochlarni yana yiqilib tushmasin daraxt. Xo'sh. Qayerdan tosh olishim mumkin? Qishloqdan uzoqroq joy bo'lishi kerak. Hech kim ko'rib qolmasligi uchun o'rmonning o'rtasidan kovlash ishlarini olib borayotganimni mana bu yerdan o'ylashimcha qolasam bo'ladi. Hech kim ko'rmaydi bu yerda. Endi qishloqdan ancha uzoq joy va bo'ldi. Bularni hozir endi chopishni, sindirishni boshlaymiz. Bizga kerak emas ortiqcha problemalar. Shuning uchun ham davay kelinglar, tezda toshlarni olamizda, shu bilan bu yerdan tuyog'imizni shiqillatamiz. Chunki boshqa qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Masalan, bunkerning ichiga qo'yishimiz kerak bo'lgan narsalar. Do'stlar, u yerga suv tozalagich, stol, stul, bunker uchun maxsus eshik o'rnatishimiz kerak. Faqatgina shu yo'l bilan bunkerimiz haqiqiy bunker bo'lishi mumkin va bizni qutqarib qola oladi. Mana bu yerda ko'mir ham bor ekan, joyni eslab qolish kerak. Keyinchalik olib ketaman, lekin hozir bu muhim emas. Hozir eng muhimi bu bunkerni o'zini qurib tugatish va shuni hozir hal qilamiz. Bo'ldi. Shuncha tosh yetarmikin yoki yana olsammikin? Kelinglar, ortiqchasi bilan olamiz, chunki juda ham ko'p holatlarda bilaman yetmay qoladi. Aynan ataylab yoki 3 ta yoki 4 ta. Shuning uchun ham zapasi bilan olib ketsak yana qaytib kelishimizga to'g'ri kelmaydi. Sizlar esa kommentariyada yozib qoldiringlar, agarda zombi apokalipsis boshlanadigan bo'lsa nima qilgan bo'lardinglar? Menga o'sha bunker qurasizlarmi yoki yer tagiga kirishni o'rniga shunchaki katta shaharlardan o'rmonga qochishni tanlaysizlarmi? Tak, bo'ldi. Bu yerdan oladigan boshqa narsamiz yo'q. Xo'sh do'stlar, mana nihoyat yana qishloqqa qaytib keldim va endi bunker qurishni davom ettirishimiz mumkin. Mayli. Tak, eshikni ochamiz, yopamiz va bo'ldi. Pastga tushish vaqti keldi. Tak. Endi qurishni boshlaymiz. Birinchi navbatda albatta eng keragi bu devor va u toshdan bo'lsa juda ham sifatli bo'ladi. Zombilar toshni sindira olmaydi. O'yinchilar sindira olishlari mumkin, lekin o'yinchilardan birinchi navbatda himoya tepada bor. Shotkalardan o'tishlari qiyin bo'ladi. Shuning uchun ham ulardan qo'rqmasak bo'ladi va yana hali qurol topishimiz kerak, lekin qurol qayerdan topaman bilmadim. Oddiy o'yinchilarga qurollarni berishmaydi axir. Mayli. Tak, mana bularni hozir kovlab chiqamiz yerni va shu yerga yana bloklarni qo'yamiz. Tak, mana bunday va bo'ldi. Yana yetmay qoldi. Chin ursin, axir aytib o'tirgandim-a. Mayli, hozir yana o'sha yerga borib kelishimga to'g'ri keladi shekilli. Hech yo'q, yerga borish shart emas. Kelinglar, shu yerda olamiz. Baribir ham yaqinda apokalipsis boshlanadigan bo'lsa nima qilamiz? O'zimizni ortiqcha qiynab, shunchaki qayerdan olsam bo'lar ekan? Tosh shu atrofda bo'lishi kerak edi. Qandaydir g'or bormidi esimda? Mana shu yerdan olishimiz mumkin. Faqatgina sovuq suvga tushishni istamayman. Albatta, qish ketyapti, bahor kelyapti, lekin baribir ham suv juda ham sovuq, muzlab qolishi mumkin. Bo'ldi, mana bularni hozir olamiz. Shunchasi yetarmikan yoki yana mayli, srazu ortiqchasi bilan olib ketganim ma'qul. Shundagina yana qaytib kelishimga to'g'ri kelmaydi. Axir qaytib kelib o'tirmay deb boya boshdan ham
Jinimsan suvga tushib ketdim. Boya boshlanim ko'proq olaman degandim, lekin shu ham yetmay qoldi. Ha, mayli. Endi umid qilamanki, bunisi hech bo'lmasa yetadi 10 tasi va yana qaytib kelishimga to'g'ri kelmaydi. Aks holda juda ham qattiq jahlim chiqadi. Xo'sh, hey, nima bo'ldi? Qo'shni, nima qilyapsan o'zi, Bruno? Menmi bunker quryapman. Zombi apokalipsi uchun. Yo'q, ha. Tak, bo'ldi. Hozir shu yerga tushamiz va qurilishni davom ettiramiz. Tagini yopamiz va endi devorni o'zini ham mana bunday yopamizda ko'mib chiqib ketishimiz mumkin bo'ladi. Tak, qani endi bu yoqqa mana va bo'ldi. Ajoyib do'stlar, buni qaranglar, yomon emas, menga yoqyapti. Endi esa zina kerak bizga. Daraxt bormidi? Daraxt bo'lishi kerak. Esimda qayergadir qoldirgan edim yoki qoldirmaganmidim. Menimcha qoldirmagandim ham. Mayli, hozir boramizda daraxt ham chopib kelamiz. Bizga xavfsizlik uchun hech narsa erinchoqlik qilishga majbur qila olmaydi. Daraxt kerakmi? Daraxt. Shular yetadi. Endi esa ketdik. Yana dal ozgina olamiz. Bizga yog'och ko'proq kerak bo'ladi. Va bo'ldi, ozgina ko'proq kimdir adashmasam aniq bilaman, qayerdadir kimnidir qiynashgan, xuddi shunaqangi hikoya bo'ldi. Tak. Endi esa bundan narvon yasashimiz mumkin. Birinchi navbatda bizga verstak kerak bo'ladi. Verstakni qayerga qo'ysam ekan? Shkaf tepasiga qo'yaman va shu yerni o'zida yasashim mumkin. Mana bizda yog'och cho'plar bor. Endi shulardan narvon yasaymiz. 3 tasi как раз yetadi. Agarda luk qo'yadigan bo'lsam, mana bir blok tepasiga qo'yish shart emas narvonni o'zini. Ajoyib. Endi esa bo'ldi, ichkariga tushishimiz mumkin. Xo'sh, menga bu yerda yana bitta verstak kerak bo'ladi bunkerni o'ziga qo'yish uchun va albatta sandiq. Chunki sandiqsiz do'stlar qanaqangi bunker bo'lishi mumkin. Narsalarni qayerga qo'yaman? Aytinglarchi menga. Albatta sandiqni ichida. Bo'ldi, endi esa ketik, dal shu tepaga chiqamizda o'zimizga kerak. Bruno, shu yerdamisan? Qanasan? Kim chaqiryapti? Janob mer, assalomu alaykum. Va alaykum. Fermaga qachon qaraysan? Men hozir. Sen faqatgina keraksiz leva ishlarni qilib yurasan. Qishloqni ishini qachon qilasan? Men hozir qilaman. Aniqmi? Aniq. Bo'ldi. Ketdi. Chinursan. Ishdan haydab yuboradi deb o'ylagandim, lekin mayli, hammasi o'tib ketdi. Bo'ldi. Xo'sh, ketdimi? Ketdi. Ajoyib do'stlar, endi esa kelinglar, bu yerda endi narsalarni tashlayman va albatta ferma bilan shug'ullanaman. Ertalabdan yangiliklarni ko'rib berilib ketibman bunker qurishga va shu bilan unutib qo'ydim axir. Mayli, hozir bu ishni ham qilamiz. Tak. Yo'q, men bu ishni qilgim kelmayapti. Men bunker qurmoqchiman, lekin Umar keldi oldimga aytdi, sabzlarga qara deb. Mayli, sabzi bo'lsa sabzida. Hozir buni ham tugatamiz va nihoyat qaytishimiz mumkin bo'ladi bunker qurilishiga. Jinursamlar, nima uchun menga o'zimni ishimni qilishimga qo'ymaydi-ya? Axir sabzi qochib ketmasa hech kim bizga srochniy sabzi kerak, tezroq qilinglar degani yo'q axir. Nima qilarkina katta janjal chiqarishga harakat qilib. Mayli, bo'ldi. Ekildi. Mana bu tarafga ham ekib chiqamiz va bo'ldi. Yetadi. Endi bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. Yaxshi. Qani endi olg'a. Bo'ldi, merni yoniga boramizda topshiramiz. Shu bilan keyin boshqa boshimiz og'rimaydi degan umiddaman. Yonimizga kelib aytmaydi, janob mer. Mana bo'ldi, ko'rdingmi? 1 daqiqalik shuni ham cho'zib yuribsan. Kechirasiz. Bo'ldi, ishingni qilaver, bor. Rahmat. Menga boshqa xizmat yo'q-a? Yo'q. Bo'ldi, do'stlar, ketdik. Endi ferma bilan shug'ullanmasak bo'ladi. Chunki bunkerni ishini tugatishimiz mumkin. Ajoyib. Endi bizga hech kim xalaqit bermaydi. Yaxshi. Tak. Bizga endi moddiga kerak emas, kerak bo'ladi ichkariga mebellar qo'yish. Mebellarni esa qayerdan olamiz? Mebelchi Jitildan. Hozir uni yoniga boramiz. Umid qilamanki, u yerda. Xo'sh, pullar telefonni olishim kerak, chunki bank programmasi orqali o'tkazib beraman hammasini. Tak, bu yerdan sig'may qolibmanmi? Nima shunchalik semirib ketdimmi? Yo'q, ozg'inman ko'rinishim. Mayli. Mayli, aylanib o'ta qolamiz. Hozir aylanib boramizda mebel olamiz. Masalan, bizga u yerda qo'shimcha kravat kerak bo'ladi. Yana stol, shkaf, mebelcha. Menga xo'sh kerak bo'ladi bu yerdan. Mana bu stol. Mana bu shkaf va yana mana bu divan bilan yotish uchun yotiq hamda stolni kattasi. Xo'sh, bo'ldi. Yanachi? Bo'ldi, boshqa kerak emas. Hozir menda kartangiz bor, o'tkazib yuboraman pulini. Mana bo'ldi. Keldi. Rahmat. Kelib tur. Bo'ldi do'stlar, endi boramiz. Afsus bu jeychilar. Bilishmaydi-da, zombi apokalipsis yaqinda boshlanishini, hammasi tamom bo'lishini, qishloqni axir zombilar bosadi. Bular esa hech narsa bo'lmaganday indamay yurishibdi-ya. Tak, kravatni mana bu yerga qo'yamiz, shkafni mana bu yerga, stolni esa, tak, stolni
yoniga qo'yishimiz kerak. Tushgandan sразу narsalarni qo'yish uchun va albatta divanga o'tirish va ishlash hamda uxlash mumkin bo'ladi. Bo'ldi do'stlar, endi esa shunchaki keyingi videogacha xayrlashaman va ko'ramiz qani zombilar kelganda qanday kim tirik qolar ekan.